Assalomu alaykum. Haftaning asosiy iqtisodiy yangiliklari bilan tanishamiz. Prezident Donald Trump seshanba kuni bo'lib o'tgan davlatga murojaat State of the Union nutqida o'zining tariflar bo'yicha kun tartibini himoya qildi. Bu esa Oliy sud uning favqulodda tariflarni bekor qilgan qarori fonida yuz berdi va global hamkorlar bilan tuzilgan savdo bitimlari bo'yicha yangi noaniqliklarni keltirib chiqardi. Sud o'tgan juma kuni prezident xalqaro favqulodda iqtisodiy vakolatlar to'g'risidagi qonun IAAPA asosida deyarli butun dunyo mamlakatlaridan import qilinadigan tovarlarga tariflar joriy etish orqali o'z vakolatlaridan oshib ketgan degan qarorga keldi. Tramp esa buni qonun doirasida yana amalga oshirishni rejalashtirayotganini aytdi. Shundan so'ng deyarli darhol Tramp IAAPA o'rniga 1974-yilgi savdo to'g'risidagi qonunning 122-bo'limi asosida 10% tarifni joriy qildi va u seshanba kuni kuchga kirdi. U shuningdek, ushbu tarifni 122-bo'lim doirasida 15% gacha oshirish bilan tahdid qilgan. Biroq bu qachon kuchga kirishi noma'lum. Mazkur sud qarori IAAPA tarif stavkalariga asoslangan ikki tomonlama savdo bitimlari bo'yicha savollarni keltirib chiqardi va xorijiy hukumatlarni o'z pozitsiyalarini qayta ko'rib chiqishga majbur qildi. Savdo hamkorlari masalasida IAAPA asosida belgilangan maxsus tarif rejimi evaziga yon berishlariga rozi bo'lishgan edi. Endi esa bu huquqiy asos mavjud emas, dedi Jochen Fritz, Street Galen Environment for Professing Toll Trade tashkiloti bosh direktori. Ma'muriyat ushbu bitimlarni 301-bo'lim yoki boshqa vakolatlar orqali qayta tiklay oladimi, yo'qmi, bu ham noma'lum. Ammo bu vaqt va yangi huquqiy jarayonlarni talab qiladi, deya qo'shimcha qildi Fritz. 1974-yilgi savdo to'g'risidagi qonunning 301-bo'limi tariflar joriy etishdan oldin AQSh savdo vakili tomonidan adolatsiz savdo amaliyotlarini yuzasidan rasmiy tergov o'tkazishini talab qiladi. O'tgan yili ozodlik kuni tariflaridan keyin AQSh bilan kelishuvga birinchilar qatorida borgan mamlakatlar hozircha qiyin vaziyatda qolib ketishdi, dedi Sarang Shidore, Queens institutidagi Global Janub dasturi direktori, dushanba kuni CNBC'ning Inside India dasturida. Holbuki Braziliya va boshqa ayrim davlatlar kabi AQSh talablariga bo'ysunmagan mamlakatlar hozir o'zlarini ancha oqlagandek his qilayotgan bo'lishi mumkin, deya qo'shimcha qildi u. Natixisning Osiyo Tinch okeani mintaqasi bo'yicha bosh iqtisodchisi Alicia Garcia Heronning aytishicha, tariflarni kamaytirish bo'yicha muzokaralar olib bormagan davlatlar endi ko'proq foyda ko'rishi mumkin. O'tgan yili AQSh bilan o'zaro tariflarni 15% gacha tushirish evaziga $550 milliard investitsiya majburiyatini olgan Yaponiya misolini keltirdi. Sud qarori Trampning tariflar siyosatini ostin-ustun qilganidan so'ng ular Yaponiya endi boshqalar bilan bir xil munosabatini olish uchun pul to'layapti, dedi Herrero. Yaponiyaning savdo vaziri Ryosei Akazawa seshanba kuni 10% universal tariflar ayrim mahsulotlar uchun qo'shimcha tarif yukini keltirib chiqarishini mumkinligini aytib, Washingtonni Yaponiyani o'tgan yilgi savdo bitimiga nisbatan kamroq qulay sharoitda qoldirmaslikka chaqirdi. Davlatga murojaat nutqi davomida Tramp shunday dedi: deyarli barcha davlatlar va kompaniyalar Oliy sudning baxtsiz aralashuvidan oldin tuzilgan bitimlarni saqlab qolishni xohlamoqda. Biroq amaldagi vaziyat boshqacha ko'rinmoqda. Hindiston Washington safaridan bir necha kun oldin vaqtinchalik savdo bitimini yakunlash rejalarini to'xtatib qo'ydi. Hatto seshanba kuni ham Hindiston vaziri Piyush Goyal mamlakatni aniqroq vaziyat yuzaga kelgach muzokaralarni davom ettirishini aytdi. Dushanba kuni esa Yevropa parlamenti AQShning ko'pchilik Yevropa ittifoqi mahsulotlariga 15% tarif joriy etishini va Yevropa tomonidan ko'plab Amerika importlariga, jumladan sanoat mahsulotlariga tariflarni bekor qilishni nazarda tutuvchi savdo bitimi bo'yicha ovoz berishni ikkinchi bor kechiktirdi. Yevropa parlamentining Xalqaro savdo qo'mitasi raisi Bernd Lange seshanba kuni CNBC telekanaliga bergan intervyusida AQSh bitim shartlarini buzganini aytdi va zarurat tug'ilsa blok javob choralarini ko'rishga tayyor ekanligini bildirdi. Yevropalik rasmiylar so'nggi joriy etilgan boj tarif bo'yicha xavotir bildirib, o'tgan yozda imzolangan savdo bitimiga tahdid solishi mumkinligini
ta'kidlashdi. Yevropa Ittifoqi qonunchilari 4-mart kuni yana yig'ilib, Washington o'tgan yilgi bitim bo'yicha o'z pozitsiyasi va majburiyatlariga aniqlik kiritmaganini baholashi kutilmoqda. Kanada ham sud qarorini olqishladi. Britaniya Kolumbiyasi va Ontario provinsiyalaridagi mintaqaviy rahbarlar uni ijobiy qadam deb atashdi. Kanadaning eng ko'p aholi yashaydigan provinsiyasi Ontario premyeri Doug Ford dushanba kuni Tramp atrofidagi xalqqa tobora torayib bormoqda deya ta'kidladi va yomon bitimdan ko'ra umuman bitim bo'lmagani yaxshiroq ekanini aytdi. Tramp mamlakatlarni avval tuzilgan kelishuvlardan chekinmaslik haqida ogohlantirib, o'yin o'ynashni istagan har qanday davlat boshqa savdo qonunlari doirasida ancha yuqori bojlar bilan yuzlanishini bildirdi. Dushanba kuni Truth Social platformasida qilgan postida Tramp savdo hamkorlariga litsenziya to'lovlari ham joriy etishini mumkinligini aytdi. AQSh savdo vaziri Jamieson Greer ham Tramp ma'muriyati bir qator davlatlarga nisbatan 301-bo'lim doirasida yangi tergovlarni boshlashni rejalashtirayotganini ma'lum qildi. Bu huquqiy qadam yangi tariflar joriy etishga yo'l ochishi mumkin. Aksariyat xorijiy yetakchilar hozircha ehtiyotkorona kutib ko'rish holatida bo'lib, Tramp endi ishonchli tarzda qo'lay oladigan tarif tahdidlari ancha cheklanganini inobatga olib, o'z pozitsiyalarini va kelishuvlarning ayrim shartlarini qayta muzokara qilish vaqtini qayta baholamoqda. Meksika prezidenti Claudia Sheinbaum hukumat sud qarorini uning qamrovi va ta'sirini aniqlash maqsadida sinchiklab o'rganishni aytdi. Xitoy savdo vaziri vakili seshanba kuni Trampning kelasi oyning oxirida rejalashtirilgan tashrifi chog'ida bo'lib o'tadigan navbatdagi ikki tomonlama muzokaralar bosqichida halol muzokaralar olib borishini ma'lum qildi. Pekin Washingtondan keladigan har qanday rivojlanishni har tomonlama baholashi va AQSh tomonidan joriy etiladigan o'zaro hamda fentanil bilan bog'liq tariflarga qarshi choralarni mos ravishda o'zgartirish yo'qligini hal qilishni bildirdi. Xorijiy hukumatlar o'z javob choralarini muhokama qilayotganda bir paytda e'tibor Oq uyning qo'lida qolgan variantlarga qaratilmoqda. IAAPA doirasidagi tariflar bekor qilingach, ma'muriyat o'z savdo kun tartibini saqlab qolish uchun muqobil huquqiy yo'llarni izlamoqda. Biroq bunday muqobil rejani shakllantirish vaqt talab qiladi. Bu esa tariflar sabab yuzaga kelgan va global iqtisodiyotga bosim o'tkazayotgan noaniqlik holati yana bir muddat davom etishi mumkinligini anglatadi. Bugungi kunga qadar Tramp ma'muriyati savdo va tariflar bo'yicha 18 ta davlat bilan turli bitimlar, asosiy kelishuvlar va qo'shimcha tushunish hujjatlarini muzokara qilgan. Bu haqda Xalqaro munosabatlar kengashining savdo va xalqaro siyosiy iqtisodiyoti bo'yicha katta ilmiy xodima Jennifer Hillman, Council of Foreign Relations vakili sifatida ma'lum qildi. Tariflar manzarasi va demakki savdolashuv pozitsiyalari hanuz o'zgaruvchan holatda, dedi Hillman. Tramp ma'muriyati savdo hamkorlariga nisbatan yangi bojlar joriy etish uchun 301-bo'lim tergovlari va 1962-yildagi savdoni kengaytirish to'g'risidagi qonunning 232-bo'limidan, ya'ni milliy xavfsizlikka tahdid deb topilgan importga tariflar qo'llash imkonini beruvchi mexanizmdan foydalanishni rejalashtirayotganini bildirgan. Hillmanning aytishicha, mavjud kelishuvlarga kiritiladigan har qanday o'zgarishlar bosqichma-bosqich amalga oshirilishi ehtimol. U shuningdek, bu bitimlarning hech biri to'liq yakunlanmaganini, majburiy kuchga ega emasligini va Kongress tomonidan tasdiqlanmaganini qayd etdi.